Toshkent shahar hokimligi huzuridagi munitsipal aktivlarni boshqarish markazi davlat unitar korxonasi xodimi o'zining 3 nafar jinoiy sherigi bilan kelishgan holda Toshkent xalqa avtomobil yo'li bo'yida joylashgan va Toshkent tuman hokimligi zaxirasida bo'lgan 30 sotix yer maydonini ko'p qavatli turar joy barpo etish uchun yuqori lavozimda ishlovchi tanishlari orqali ajratib berilishini va'da qilib, evaziga qurilish firmasi rahbaridan 420 ming AQSh dollari talab qilishadi. Ular so'ralgan pul mablag'idan 42 ming dollarini avans sifatida olgan vaqtlarda Davlat xavfsizlik xizmati va iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamenti xodimlari tomonidan ushlandi. Hozirda mazkur holatlar yuzasidan Jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishlari qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda.